karama karşı hareketlenip geliyor siz. Siz o narik tomun hareketler için iskeri gedi. Davlat rakamı 75V068G bo'lgan Nexia rusumli avtomashina haydovchisi Qumqo'rg'on tumani hududidan o'tgan M41 avtomobil yo'lida transport vositalarining oqimiga qarama-qarshi harakatdan kelgan vaqtda yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan to'xtatildi. Qayerda o'tish yo'lini bilmaysiz, hurmatli haydovchi? Mehmonobekda. Qachon haydovchi guvohnomasi olgansiz? Qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi? 2019-yil olgan ekansiz, to'g'rimi? 94-yilda tug'ilgansiz. Haydovchi guvohnomani qayerda olgansiz, sir bo'lmasa? Shu yerda olgan. O'qib olganmisiz? Qayerda? Qaysi avtomaktabda? Esimda yo'q. Esingizda yo'q-a? Mashinada sizdan tashqari necha kishi bor hozir? 4 kishi. 4 kishi? Ko'rasizmi, siz bitta adashsiz. Hozir o'zingiz bilan birga yana 4 kishini hayotdan olib ketishi mumkin, bilasizmi? Qarama-qarshi birorta transport vositasini oldirib borib urasiz, og'ir oqibatli yo'l transport hodisasi sodir bo'ladi.